Shifokor huzuriga bezovtalikdan qiynalayotgan bir xasta kelibdi. Bajarishi kerak bo'lgan yumushlar ko'pligini, ulgura olmayotganligini, ishlar esa kutib turmasligini kuyunib aytib beribdi. Shifokor bemorga qarab, bu ishlarni boshqasi qilsa-chi yoki kimdir sizga yordam bersa-chi desa, yo'q, bu ishlarni faqat o'zim uddalayman, boshqasi eplay olishiga ko'zim yetmaydi debdi. Unda sizga bir retsept yozib beraman. Amal qilsangiz, albatta davo topasiz debdi. Retseptni o'qib ko'rsa, u yerda har kuni 2 soat sayr va haftani yarim kunini qabristonda o'tkazish yozilgan ekan. Shifokorga qarab, sayrni tushundim. Qabriston nimaga kerak deb so'rabdi. Qabristonga albatta boring, mozorlarga qarang. U yerda ham hammadan o'zim kerakliman degan odamlarga to'la ekanligiga guvoh bo'lasiz. Siz ham qabrga kirgach, faqat o'zim qodirman degan ishlaringizni boshqalar davom eta olishiga amin bo'lasiz debdi. Shunaqa.